Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar janob? Xo'p, uyda yotuvdim. Bugun 2 deb Srochniy ko'chaga chiqdik. Amirsoyga spets zakaz tushib qoldi. Mashinani qizdirib qo'ydik. Xudo xolisa ketdik endi klientga. Klient oldigacha ketamiz. Hozir borib mijozimizni olamiz shuni. Ketdik Amirsoyga. Spets zakazimiz Amirsoyga. Mashinani sal quvvatlab olishga to'g'ri keldi. O'zi zaryadkasi почти 75 edi, no, qo'volay dedik. Hop, biz bitta to'xtab oldik. Hozir mana shu tomonga borishimiz kerak. Biz tog'ga chiqish arafasidamiz. Hamda anaqa prokat degan narsa bor ekan. Okamni ham polniy primambaslari shu yerda. Yotqizib qo'ydik. Bagajga sig'madi. Xo'p, Toshkentda odam qoldi hozir. Ves Toshkent shu yerdami deyman. O'chirib qaraylik kanatga. Xo'p, akalar, xormanglar. Короче, Amirsoyga zakaz olayotganlar, juda ehtiyot bo'lasizlar yoki Amirsoyga takka aylangan chiqmoqchi bo'lganlar, imet video qilinglar. Mana bu hamma yoq fer-fero bo'ladi. Hamma yoq. Mametlar to'la, tepalar to'la. O, naryoqda gayli ham yopib tashlagan, endi yo'lni ochishdi mana, kelyapti. Naryoni hozir pastni ko'rsataman sizlarga nima bo'layotganini. Вообще bo'layapti bori. Ana ahvol. Ana. Mana qaranglar. O, mana hayot mashta, ves Toshkent shu yerda. Bizdan sovuq o'tib ketdi, mana bunaqa joylarga kelib choy ichamiz. Mana muzlar yaxlab. Sokalar Amirsoy kanatkadan reportaj. Ha, mashinani qaranglar, birinchi etaj, 2, 3. Hammasi to'la. Mana qaranglar. Eng qizig'an odamga qaranglar. Mana. U kim qoldimi o'zi shaharda? Kelish tavsiya berilmaydi Amirsoyga. Endi hozir bular ketishni qaranglar, ketish nima bo'lishini. Bizda qornam ochib ketdi, klientlarni kutib, oxiri mana Somsaga keldik. Somsadan shunda uramiz hozir. Shu bilan yana ketamiz. Klientimiz hali ham chana uchayotibdilar. Mana vaziyat Amirsoyda. Mana olgancha chiqib qoladi. Amirsoyga chiqib kelayotgan mashinalar bular. Bemalol ko'rishinglar mumkin probkani. Biz qaytyapmiz, bular kelishyapti. Mana patok. Xo'p, akalar, biz Amirsoydan keldik, klient tushirdik. Eng qizig'ini qaranglar. 100% bilan chiqdim Amirsoydan. 1,5 soat yurdim, 78 kilometr. Расход 12.9. 19% zaryadka bilan kirib kelman. Mana расход. Aka bitta leling kallani urdilar. Gaplashamiz aka dedim. Endi borib Jonkaga bitta mehr beraylik, Jonkaga. Jonka mehnat qildi.